Keyingi manzilimiz Jahongir, boya aniq bo'ldi, to'g'rimi? Urgutning bosh palvoni Abdul palvon bilan suhbat uyushtiramiz. Shu bilan birgalikda Dilshod aka bozor ko'rdi, otlari bilan va otxonasiga sayohat qilamiz. Keyingi efirimiz Urgutda bo'ladi. Urgutda davom etadi. Mehmonlar deymiz, qani keldi. Qani sulton mahkam bo, qani mahkam. Salom, sulton polvon. Ust manzadan Dilshod rais otlari, Dilshodaka bozor ko'ndi otlari bilan dashadi ust manza. Dilshodaka bozor ko'ndi messi nomlatlari bilan. Sulton polvon reklamaqda jado madr bersin, Samarqand urgidi va qochdi. Sulton polvon messi bilan. $50 mahkam bo'ling Abdul polvon. Mahkam avtomobil. Mahkam bo'ling Abdul polvon, mahkam bo'ling. Alo, Abdul polvon omadini bersin.